Salom do'stlar. Video olmaganimizga ham ko'p bo'lib ketdi. Uzr so'rayman. Bugun biz PUBG'dagi parkur dunyo. Mana akam. Biza shart bajaridan o'ynadik. Qo'ya lobbi. Lobbi akam Salom yutqizib do'stlar. qoldi. Salom do'stlar, sizlar bilan Daler va Asir. Короче, boya bilat mana ko'chcha mani yutib qo'ydi, o'shaning uchun kiyimimni shung setga almashtirar ekanman. O'shanga shu nimani beruvdi. Biza zo'r zona topib qo'ydik. PUBG o'ynaydiganlar IDni yozib ketsa, men albatta joy bosaman ularga. Mana ukam bilan hozir kim zo'r, kim boradi. Nima qilamiz? Oho. Yo'q, bu yoq. Hop. Voy, men o'ldim. Hop. Men o'zim yashanaman. Yo'q, qanday? Man Parkurga hamma narsani yoyib ketaman. Yo'q. Do'stlar, shu yerdan sakrayman. Ye. Aka, Man o'tolmayman botlarga o'xshab. Men o'tolaman. Bittagina. Ha, men botman. Unda. To'g'rimi botlar? Oppa. Boyagi. Qaranglar, ana shu yerdan shu yerda ushlayman. Hop. Oo, jonim. Olib ketdim. Voy do'stlar, men borku asl borgan joygacha borolmayapman. Ay! Sizlarga o'xshab qishloqcha gapiryapman, boryapman, borolmayapman. I asl. Hali o'tolmadingmi? Ha, sariq parkurdan o'tolmayapman. Hop. Ushladim-ki. Sariqqa tushsa o'lar ekan, man ham shunday bo'ldi. Ha, sariqqa kallaga tushdi. chiqib qoldim. O'la ekanmi? Ha, o'shaning uchun. O'tib ketdim. Ilinmayapti ancha. Ha, sariqqa ilanma ekan. Botlar sariqqa ilanma ekan. Bo'la akam uzoq. Voy, вообще bo'lmayapti-yu. Hoppa. Yana Yabadabadu. Sen qanday tirik qolyapsan? Menga ham o'rgat, cheat. Ozgina balandroqqa tushamanda, keyin sakrayapmanda, pachoq. Pochchoq o'lib ketdim sani deb. Sani usulingga tushib. Balla man hozir akamni birinchi bo'lib yutaman hop. Voy, ushlan. Voy bili, bu yomon qiyin bola. Hop boshidan. Hop, ey ushlamadi. Bola. Qarang, o'tgandim o'zi birinchisi. Bila botlar. Akam haliyam o'tolmadilar. Man San ham ukam o'tib ketdi. Yig'layman men hozir, yangi aytaman. Ay, o'tib ketdi deya. Hammadan birinchi. Ye, akam bir joyga boydan beri o'lyaptilar. Qara, qara, qara. Praktika bu. Hop. Ushladim, kimni ushlamadim? Bola o'zinglar ko'rdinglarmi? Nima bo'lganini? A sen bu yerdan o'tyapsan. Men Yes! yo'qqa boraman. Yo'qmi, birinchisi, eng oxirgisi, eng oxirgisi nomni qo'ya oldim. Qo'limni ushlab oldim. Aka, yutqizdim deyavering. Men hali yashildan sariqdan o'tdim. Bola bu cheat, men o'tolmayapman. Hech qanaqa cheat emas. O'zim o'tyapman. O'zinglar ko'ryapsizlar. Ko'ryapsizlar. Akam hali ham o'tolmadilar. Qanday? Ko'zi ko'rin basharay. Yes. Zayba. Ye. Ma'lumot. Ko'zi ko'rin bashara. Qani? Xeyli o'tyapti. Hali. Ko'zi ko'rin bashara, qandaysan? Mayli, cho'zmayapsan, o'taveraylik. Voy jonim. Ushlash qiyin ekan bunga. Bola yashil ushlash qiyin ekan. Eng osoni bittasi sakrash. Bittasi sakrab ko'kka. Lovlanib olish. Eng oson qo'li akam sarig'i endi o'tibdi. Hop, o'ttasi. Billa. O'tolmadim. Nasıl Maye. Oo, endi sarig'idan o'tib. Qara, ana shuni ushlab qolaman. Ushlolmadim. Ushlasamdi. Man ustiga tushib qoldim man. İyi. Ushladim. Hop. Hozir kambek usaydi valla. Kambek usaydi hozir. Yashildan qiynaladi. Kambek usa pati bosasizlar. Podpis bo'lasizlar. Olmadingizmi? Bu qara. Mana ustiga tushib qoldim. Endi nima qilasiz? Pastga. Bunasi. Ey, ushladim. Ey, mana ushladim. Do'stlar, hozir kambek bo'lsa pati bosasizlar. Agar kambek qilolmasa, like bosasizlar. Ahe, ushlashga olib kelib qoldim. Ushlolmayapti manki. Maniki hello 3ga kirib ketibdi. Boshqa seti boraman desam. Ushladim-ku. Nimaga qo'shmayapti? Bola o'zinglar ko'rib o'tiribsizlar. Arka tomondan ushlab bo'lmay ekan bular. Arka tomondan ushlamoqchi bo'ldingiz. Ushladi-da arka tomondan. Yo'q, tomondan demadim. Mana katta aylana bor-ku. Doirani ichidami? U. Man yana respawn qo'ydim. Siz ko'kka ham respawn qo'ydingizmi? Yo, yashilga ham. Ushladim. Uuu. O'ylaman o. Qo'ydim lekin, a? Qo'ydimmi? Yo'q, manimcha. Yo'q. O'lmasam qo'yish kerak ekan respawnni. Manga zo'r ideya kelib qoldi. Hop. O'zinglar ko'rib turibsizlar ideyani ichini. Ushlamadim. Tez ketgan. Hop. Ushladim. Men arka tomondan sakryapman. Ushlab bo'lmay ekan shu yerda. Ushlab bo'ldi boya menga, ushladi. Bo'ldimi? Boya ushladim. Oh, yana ushladi akam. Akam chet bilan o'ynayaptilar, comeback qilsalar. Voy, qanaqa comeback? Po'q. Ushladim. Ushladim. Yana ushlab. Ya, ushlab bo'lmayapti-yu buni. Balla menga zo'r ideya keldi, faqat u qiyinroq ideya ekan. Mana shu yerdan tushsam o'laman-da. Jon yo'q. Man zo'rini topdim. Man sizdan ham zo'rini topib qo'ydim. O'lmay, o'lmay. Yo'q! Sandan ham zo'rini topdim, sen. Yo'q. Akam pastga sakrab, sakrab. Maniki dog'chin ekan. Akamniki. Aka, sizniki ham maniki dog'. Akamniki ham maniki dog'chin ekan. Ozgina oz. Au! Ozgina. Ya. Yo'q. Ushlan. Kimniki? Assalniki. San luting. Lutimni olsa bo'lar ekan. Ha, kiyimingni topasiz. Boshqa narsa yo'q hozir. To'g'ri, sumka ham yo'q. Yo'q. O'zlar men o'tdim. Men yashildan hali ham o'tolmadim. Man ham U. oldim. Bo'ldi, man praktika, taktika. Yo'q. Hop, hop, ushlam. Mana shu yerda. O'g'ri ekanim. O'lmayman. Yes. Checkpoint! Shuni. Ha. Bo'ldi. O'lim mendan qo'rqsin, men yetyapman. Aka, bot ekansiz, nima parkur o'ynayapsiz? Comeback ketolmaysiz. Ishoning. Yo'q! O'sish bormi? Chekinishga haqqimiz yo'q. Tushundinglarmi, bolalar? Jon to'lsa edi хотя бы. Jon ham to'lmaykan, jon ham to'lmaykan, ham birdan balandlikdan o'laykan. Men keldim. Vaqt. Acha birinchilardan tortib quloq qilib yurayman. O, achincha yangi manga quloq berar ekan. Yes, bola. Orzuimga erishdim. Necha Yo'q, sal qolsa tushib ketardim, bola ko'rdinglar. Aka, Qanaqa? Aka, mana qarang. Siz uchun от души bitta quloq. Заебал bo'l yut. Hayır, aka. Malla. E? Bitta jamoa edik biz долбоёб. Ha, lekin. Kim birinchi yutaridan biz yutdik. Men ketdim futbol. Akam ketdilar. Hayır.